Assalomu alaykum hammaga. Ertalabdan gaz установка ishlarini boshlab yubordik. Yangi Damazimizga berdi. Mana ustalarimiz reduktorlarni qo'yishyapti. Laydo reduktor, mana заправочный miz. Включатель lari, автовключатель, benzin, gazda yuradigan. Bu yoqda esa o'sha M7, yangi chiqqan Cobaltimiz. Unga ham endi mana установка ishlari olib borilyapti mana. Запчасть lar kelgan bo'lsa, akamiz Porsche'ni запчасть laridan qo'ydiryapti. Зажигания ni suruvchi pandasi bilan. Mana bu yerda X, hozir Adax bo'lib chiqyapti o'zimizniki. Juda ham kuchli reduktor. Заправочный lari, форсунка lari Porsche'niki bo'ladi, 01 originali. Mana шланга larigacha original, mana хомут larigacha российский bo'lyapti. Sifatli qilib, chiroyli qilib qo'yib berishadi hozir bolalar. Shunaqa chiroyli, sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Mana hozir gaz ballonimizni, Damazga ham gaz ballonimizni taqib qo'yishadi. To'rtta lenta, планка, шумка lar bilan qilib. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Gulistonga kelaverasizlar.